Hammaga assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Sizlar uchun hali bozorga chiqmagan navbatdagi pultopar avtomobillarimizni ko'rsatib o'tamiz. O'rtoq ushbu foton avtomobilimiz ham zudlik bilan sotilar ekan. Hozir mana egalari dehqon akalarimizdan pulini ham mayli arzonroq qilib beraman, mayli pul zarurligi uchun sotyapman deyishyapti. Xo'p, ushbu avtomobilimizni hozir men sizlarga texnik holatlarini tanishtirib ko'rsatib o'taman. Akalar ko'ringlar, agarda sizlarga ma'qul kelsa bemalol shu nomerlar bilan bog'lanib mana sotilib ketmasdan tez aloqaga chiqaverasiz. Unday bo'lsa do'stlar, boshlaymiz. 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan, yurgani endi 250 ming yo'l yuribdi. Motor, korobka, mostlarida umuman ishi aybi kamchiligi yo'q, yaxshi holatda deb ma'lumot berishyapti. Injektor motor ekan, rullari gidravlika deb ma'lumot berishyapti. Balon holatlariga keladigan bo'lsak, o'rta holatda balonlari i propan o'rnatib qo'ydim deyishyapti. 65 talik propan gaz balonlarigacha o'rnatib qo'yishibdi. Yuk xonasi o'rtoqlar uzunligi 3 metr ekan, eniga 1,60 bemalol deyishyapti. 2 tonna yukni yuklab ko'rib tekshirib olish kerak, 2 tonna yukni xotirjam oladi deyishyapti. Tent bortlariga ham ruxsati bor, mana hujjatlaridan umuman muammo kamchiligi yo'q deyishyapti. Xohlagan ustalarni olib kelib tekshirib minib ko'rib yoqsa keyin pulini berishaveradi deyishyapti. Iloji boricha do'stlar, naq puli borlar aloqaga chiqasizlar. Narxiga keladigan bo'lsak do'stlar, narxini 6500 dollar narx so'rashyapti ekan. Do'stlar, uyog'ini endi egalari bilan tepasida turib ko'rib yoqsa mana qanchalasini kelishib olaverasizlar. Ushbu avtomobilimiz o'rtoqlar manzili Farg'ona viloyati Buvayda tumanida turibdi ekan. Shu ishlab turgan, yurib turgan mashinada umuman ayb kamchiligi yo'q, oladi minadi. Shu pul zarur bo'lib qolganligi uchun sotilyapti deb bizga mana reklama qildirishyapti. Agarda do'stlar, sizlarda ham shunga o'xshash sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishinglar mumkin. Mana shunday onlayn reklama qilib beramiz. Juda ko'pchilik obunachilarimiz reklama berishib, uyda o'tirgan holda avtomashinalarni sotishyapti. Bemalol sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlaringiz mumkin. Uning uchun mana shu tepadagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. E'tiborli uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan men Oybek Ashurov bo'ldik. Keyingi videolarimiz orqali ko'rishguncha xayr-sog' omon bo'linglar.